şey, harakatsız. Fakat kızlar bilen ütürüp bilerler. Boşka yot işleyem, şuna yotarlar. Turgan holatta. Nefes içme ana holatta. Kuruksa. Böyle böyle ne işte lan? Bir asab bilerler. Assalomu alaykum, Bobojon Uz kanalini kuzatuvchilari hamda Barchinoy Uz kanalini kuzatuvchilari. Azizlar, biz hali ham Buxorodamiz. Ya'ni Buxoro viloyati G'ijduvon tumaniga yetib kelganmiz. Bir imkoniyati cheklangan inson, ya'ni nogiron aravachada yuradigan birinchi guruh nogironi bizga murojaat qilgan. Albatta yonimizda tibbiyot xodimlari hamda o'sha Shopolot akamiz ekan ismlari, u kishilarning yangilari bor. Hozir to'liq jarayonni ko'rsatamiz. Do'stlar, efirdan uzoqlashmang, chunki juda achinarli video. Hech bo'lmasa, shu kommentariyaga shu Shopolot akamizning haqiga bir duo qilib qo'yasizlar degan umiddaman. Biz ham kimgadir shu yaxshiligimiz tegsin deb qo'limizdan kelguncha mana shunday viloyat bo'ylab imkoniyati cheklangan insonlarni videolarını sizlarga taqdim etib kelyapmiz. Albatta, videomiz davomida asosiy yo'nalishimiz nogiron qizlar hamda nogiron yigitlarni uylantirish borasidagi video lavhalarimiz ketma-ketligi davom etyapti. Albatta, kirib kelgan Ramazon oyi hammamizga muborak bo'lsin. Tutayotgan ro'zalaringiz qabul aylasin deb sizlarga barcha yaxshi tilaklarni bildirib, bugungi videomizni boshlaymiz. Hamda yonimda Barchinoy hamda ismingiz nima edi? Narimon Rinatov bloggerlar bor. Albatta birgalikda sizlarni sizlar bilan birga olib boramiz. Mana fikrlaringizni aytib o'tinglar. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bobojonov kanalining obunachilari va Barchinoy Uz kanalining obunachilari hammalaringizni ro'za Ramazon oyi bilan chin yurakdan tabriklayman. Gapiring. Assalomu alaykum hurmatli Bobojon Uz kanalining kuzatuvchilari hamda Barchinoy Uz kanalining obunachilari, do'stlar, guvohi bo'lganingizdek Buxoroi Sharifda ustozimiz mehmonga kelgandilar Samarqand viloyatidan va albatta murojaat bo'yicha G'ijduvon tumaniga kelganmiz va mana shu G'ijduvon tumanida murojaatchini yonlariga hozir kirib boramiz. Albatta do'stlar, mana bu yerda opamiz murojaat qilgandilar bizga telefon qilib va mana shu kishining murojaatlari bo'yicha biz mana xonadonlarga keldik. Hozir siz aziz do'stlar bilan birgalikda bu akamizni vaziyatlarini ko'rib o'tamiz va u kishiga qanaqa yordamlar kerak siz aziz do'stlarga aytib o'tamiz do'stlar. Unda biz ichkariga kirishni boshlaymiz. Opa, bir o'zingizni tanishtirib o'ting. Qayerda ishlaysiz? Assalomu alaykum hamma kuzatuvchi kanal nimalariga, ishtirokchilari va mana bu blogerlarga ham Ramazon ro'za oylari muborak bo'lsin. Men tuman tibbiyot birlashmasida tibbiy xizmatlar rivojlantirish bo'limida tibbiy xodim bo'lib ishlayman. Ismingiz nima? Temirova beraman. Bu kishini ham tanishtirib o'ting. Bu kishi o'sha Elif Shopolotni birinchi guruh nogiron akalari bor. Kim familiyalari? Elif Toshpilot. Toshpilotni ayollari. Bu kishi ham ikkinchi guruh nogironlari. Ayollarmi? Akalarmi ayollarda? Akalarmi ayollari. O'zlarini emas, akla. Shu shu kishi shu oilalarda ana shu yordam nimalarni qo'lini chizib beradi. Endi bizga kecha siz murojaat qilgan edingiz. Men murojaat qilgan edim. Bu kishi ne xohishlarini ichkarida kirib nima qilamiz yo'q shunday aytib o'tayman. Bu kishini bittagina xohishlari o'zlarida bir nogiron bo'lsa, uylanish istaklari bor. Agar unda ham iloj bo'lmasa, o'sha saxovat uyiga ketishlar niyatlari. Keling, jarayonda birgalikda ko'rsatamiz. Qani operatorlarimiz olib o'tsin. Bismillahirrohmanirrohim.
kana. Kürün kana yol başlar. Kürün kana yol başlar. Bu xonadon menimcha eskidan qolgan bo'lsa kerak, chunki eshiklarini ko'rsangiz ham, shu qadimiy kinolarda ushbu ko'rganmiz-ku kinolarda. Endi hozirgi holatda ham mana shunaqa uylar bor ekan, do'stlar. Albatta bu mahalla raisini ham hozir bu oilaga xabar olganmi, yo'qmi, buni ham bilib o'tamiz. Bu yashash joylari menimcha Shofolat akamizni shu ota-onasidan qolgan uylari. Shunday, xuddi shuni. Bu yerlarda hech kim yashamaydi-ya? Ana shu akalar edi. Shuni ko'chirdilar bular. Do'stlar, mana bu yerga bir e'tibor bersangiz, mana har bir eshiklarda bu taxtali eshiklar o'sha qadimiy kinolarda qo'yilgan. Hamma eshiklar shunday, mana tomi yo'q. Ota-bobolarimiz shu oldingi zamonda yashab kelayotgan uylarda yashar ekan. Hali u kishini ko'rganimiz yo'q. Albatta, hozir u kishini ko'rib, u kishini o'zlari bilan gaplashamiz. Agar bizni Buxoro viloyatida ko'rib borayotgan, ya'ni hokimiyat vakillari yoki diniy ilomalar befarq bo'lmasangizda, ushbu oilaga ozgina bo'lsa-da e'tibor berib, qo'llaringizdan kelsa albatta yordam bersalaringiz biz juda ham xursand bo'lardik. Bu yerda mana Shofolat akamizga nogironlik aravachasi bor ekan. O'zlari mana bu yerda yashar ekanlar. Endi azizlar, bu yerni ko'rib turganingizdek, ichkariga kirish men uchun noqulayroq. Albatta barchinoy hozir kiradida akamiz bilan o'sha holatlarni sizlarga yoritib beradi. Videoda qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayapmiz. Bizni bu yerga kelishimizning asosiy sababi ushbu akamizga qo'limizdan kelguncha ozgina ko'maklashib yordam bersak. O'zi Ramazon oyidamiz, ya'ni kimnidir fitroza yoki bo'lmasa kimdir ana shu akaga ikki dunyo ajr savobini olaman degan insonlar, aka-ukalar, opa-singillar, yoshi katta otaxon va onaxonlar bo'lsa, albatta marhamat, bizga telefon qiling. 99lik kodi bilan 034-4207 raqamiga murojaat qilasizlar. Hozir jarayonni ko'rsatamiz. Qani barchinoy siz kiring, endi men bu yerdan kirishga men noqulay bo'lib qolaman. Qani kiring. Hozir kirish qiyin bo'lsa-da, akamizni o'zlari bilan bir yuzma-yuz gaplashaylik deb mana shu yerga jamoamiz bilan kirdik. Azizlar, hozir qiyin bo'lsa-da, mana shu kichkina xonachada yashar ekanlar. Hozir mana biz jamoamiz bilan albatta kirib keldik. Bu kishi Shofolat akamiz bo'ladilar. Bu kishi ko'p yota olmaydilar. Mana shu qolgan jarayonda o'zingiz bizga bitta tushuntirib bering. Bu kishi nerv tarafdan bizada axtamka nima turalar uchitdi. Bu kishida o'sha nervlarni tortilishi bo'lalikdan nog'ron, birinchi guruh nog'roni yotishda ham yurak ko'proq nafas yetishmaydi. Qo'l oyoqlar tortishib kelyapti. Turib o'tirishda уже qiynalishni boshlaganlar. Krovatda ham kimdir chiqaradi, kimdir tushirib qo'yadi. O'zlari harakatlanmaydi. Yo'q, o'zlari harakat qila olmaydilar. Faqat qo'lda ozgina harakat bor. Oyoqlar ko'ryapsizlar, jonsiz. Nafas olishda ham qiynaladilar. Dalina doimo bezovta qiladi bu kishini. Murojaat qilganlarida mana bir ishga kelib ko'ribdilar, hech iloji yo'q. Shu uchun xullas bugungi kunda ota-onasi yo'q. Yo'q, ota-onalari vafot qilgan. U akalari ham o'zlariga o'xshagan nogiron, xuddi shunday. Birinchi guruh nogironi. Bu kishi ayollari bo'ladi, akasini, ha? Bu kishi ikkinchi guruh nogironi. Sizning ismingiz nima? Fazila. Fazila opa, necha yoshdasiz? Man 71 yil. 71 man. 52 dugonakmi? 71-yilda. 71-yilda tug'ilgansiz, to'g'rimi? 52. 52 yoshdasiz. O'zingiz bu kishiga qarab turasiz-a? O'zingiz ham ikkinchi guruh nogironmi? Shunday. Farzandlaringiz bormi? Ha. Bu kishi gapira oladilarmi birimni o'tkizib qo'ysak? Ozgina gapiramiz, lekin tilim ozgina tortilgan. Ozgina-ozgina men gapiraman, gaplashtiraman. Gapira olmasa men tarjima qilib turaman, maylimi? Xo'p. Yordam berasiz. Aka, siz bitta yordam berasizmi? Tushunadim joylariga. Shu o'tirib o'tirsalar yaxshimi yo yotsalar? Iloji bo'yicha o'tirgan holatda qitta tizzalab turib beradilar. Tamam, boshqa holatda ana o'zi mazaq qilib. Buxor beringlar, oyoqlarni ko'ringlar, mana ko'rsatinglar. Ayollar o'zi bosmaydi, istarsan. Hozir shuni o'tiraman. Yo, bu yoqqa qo'ying. Nima joyiga qo'ying, ketiring.
futbolkalarini tushiringlar. To'xtang, o'zida o'tirib olsam o'zini xohishcha qilolmaydi bo'lsa boshqa yo'q. Mana shuna holat. Pirogslar yo'q, vobshe harakatsiz. Faqat tizza bilan o'tirib bilarlar. Boshqa yotishda ham shuna yotarlar turgan holatda. Nafas yetishmi ana holat. Pirogslar. Böyle böyle.